Homiladorlikning ilk belgilari. Assalomu alaykum. Sizlar bilan kamina doktor Sabirov, endokrinolog, androlog, seksopatolog. Do'stlar, bugun sizlarga homiladorlikning ilk belgilari haqida gaplashib o'tamiz, ya'ni tushuntirib beraman. Sizda jinsiy aloqada erta boshlanish bo'lyapti. Jinsiy aloqadan siz va ayolingiz qoniqmayapsiz. Endi buni yechimi bor. Bunda sizlarga soft men spray prolongatorini tavsiya qilaman. Buni jinsiy aloqadan oldin o'g'il boshiga sepiladi. 10-15 daqiqa kutib, buni yuvib tashab, jinsiy aloqada orgazmni cho'qishiga yetkazishni boshlasangiz bo'ladi. Soft men spray prolongatori jinsiy aloqada erta boshlanish kasalligini davolashda va jinsiy aloqa vaqtini 15 daqiqadan 40 daqiqagacha uzaytirib berishda yordam beradi. Seksual hayotingizni rang-barang qilishda, ayolingizni lazzat nimaligini his qilishda yordam beradi. Endi jinsiy hayotingiz o'zgacha bo'ladi. Soft men spray prolongatorni O'zbekistonda istalgan dorixonalardan so'rashingiz mumkin. Bundan oldin esa homiladorlik qanday vujudga keladi? Shuni tushuntirib beraman. Oddiy qilib kichkina mana doskada hozir tushuntirib beraman. Qarang. Bu matka, ayol matkasi. Matkada bilamiz turbalar bo'ladi va mana bu yerda follikul yorilib, ichidan tuxum hujayralari chiqadi. Va kutib turadi, ya'ni turbasida kutib turadi spermatozoidlari. Aloqa bo'ladi, aloqa bo'lganiga sperma tushadi va sperma keladi-keladida uni urug'lantiradi. Urug'langandan keyin bu mana shu zigota kelib matkaga yopishishi kerak. Mana matkaga yopishgandan keyin sizda homiladorlik belgilari paydo bo'la boshlaydi. Bu oddiy mana homilador bo'lish jarayoni. Mana turbada bo'ladi. Nima bo'ladi? Bir-biri bilan spermatozoid bilan tuxum hujayra nima qiladi? Spermatozoid tuxum hujayrasiga kiradi va bu yerdan asta 6-10 kun ichida kelib, mana shu matkaga yopishib ketadi. Bunga 6-10 kun vaqt ketadi. Endi ba'zi birovlarda 7 kun, ba'zi birovlarda 8 kun ketishi mumkin. Mana shunda homiladorlik belgilari boshlanib boradi. Bo'lmasa homiladorlik belgilarini boshlaymiz. Birinchi belgilari bu hayz bo'lmasligi va oz miqdorda qonli ajralmalar kelishi. Hayz bo'lmasligi albatta birinchi navbatda menga kelgan narsa homilador bo'lib qoldimmi degan fikr, albatta bu to'g'ri. Endi lekin ba'zi bir gormon o'zgarishlarda, stressda yoki boshqa bir kasalliklarda hayz kelmasligi ham mumkin. Buni ham inobatga olish kerak. Qonli ajralmalarga keladigan bo'lsak, boya tushuntirdim. 6-10 kun ichida bu matkaga kelib yopish kerak. Implantatsiya bo'ladi, ya'ni matkaga yopishgan paytda implantatsiya jarayonida ozgina qonli ajralmalar, och rangda va juda oz miqdorda qonli ajralma kelishi mumkin. Bu ham hammada keladi degani emas. Bu 1-2 kun davomida oz miqdorda kelish ehtimoli bor. Bu degani implantatsiya jarayoni bo'lyapti deganini bildiradi. Keyingi belgisi bu sut bezlarining kattalashishi va og'riqli bo'lishi. Bunda sorg'ichlarda og'riq hissi bo'ladi. Keyingisi charchoq va uyquchanlik. Bunga sabab esa albatta moddalar almashuvining ko'payishi hisobiga sizda charchoq yoki bo'lmasa uyquchanlik vujudga kelishi mumkin. Bu uyquchanlik keyinchalik 2-3 trimestrda uyqusizlikka ham aylanib ketishi mumkin. Keyingi belgisi albatta bu ko'ngil aynishi. Ba'zi birollarda bu homiladorlikni 5-6 haftalarda kuzatilsa, ba'zi bir ayollarda esa bu 2-3 haftalarda ham kuzatilishi mumkin. Keyingi belgisi albatta bu siydik chiqarishni ko'payishi, ya'ni siydik ajralmalarining ko'payishi. Albatta bu ham homiladorlikni ilk belgilari hisoblanadi. Endi ikkilamchi belgilarni ko'rib chiqamiz homiladorlikni. Tana haroratining 37 gradusgacha ko'tarilishi. Bunga sabab organizmda progesteron gormonini ko'payishi hisobiga mana shu tana harorati 37 gradusgacha ko'tarilishi mumkin. Albatta, keyingisi mana shu chanoq a'zolarida og'irlik hissi sezish. Bunga sabab mana shu chanoq a'zoda qon aylanishining ko'payishi, kuchayishi hisobiga sizda og'irlik hissi bo'lishi mumkin chanoq sohasida.
Bel sohasida simirlovchi og'riqlar, bosh og'rig'i. Bunga sabab, bosh og'rig'iga sabab gormonal o'zgarish asab tizimiga ta'sir qilib, boshda og'riq paydo bo'lishi mumkin. Bosh aylanishi ham homiladorlikning ikkinchi belgisiga kirishi mumkin. Keyingisi bu ishtahaning ochilib ketishi. Bunga sabab boya aytib o'tganimdek, modda almashuvining kuchayishi hisobiga shunaqa bo'ladi. Hid va ta'm bilishni kuchayishi ham vujudga kirishi mumkin. Undan tashqari ba'zi bir ayollar homiladorlik paytida kayfiyati o'zgaruvchan bo'lib qoladi. Birdan yig'laydi, birdan kayfiyati ko'tariladi, birdan kayfiyati tushadi. Bu ham homiladorlikning ikkinchi belgilariga kirsak bo'ladi. Tana vaznining oshib ketishi, yuzda har xil toshmalar paydo bo'lishi, undan tashqari qorinda dam bo'lishi yoki qabziyat ham bo'lishi mumkin. Albatta bu belgilar hammasi homiladorlikdan tashqari boshqa bir kasalliklarda ham, boshqa bir o'zgarishlarda ham bo'lishi mumkin. Agar sizda o'zingizda homiladorlik belgilarini sezsangiz, homiladorman deb bilsangiz, maslahatim test tashab ko'ring yoki bo'lmasa ginekologga uchrashib, tekshiruvdan o'ting, o'zingiz tekshiruvdan o'ting yoki qonda HGC gormonini tekshirtirsangiz ham bo'ladi. Do'stlar, bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Agar savollaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring. Hammaga katta rahmat. Doimo sog' bo'ling, salomat bo'ling. O'zingiz orzu qilgan farzandni Alloh taolo berishini so'rab qolamiz. Salomat bo'ling.